rejalarimiz bor. O'sha tartibda ulardan masalan 25 kishi bo'linadi. 5 kishi rejalarimiz bilan birgalikda masalan safarimiz haftalik topshiriqlar berib boryapmiz. Nima qilish kerak, nima qo'yilyapti, haftalik trekking amalga oshiramiz. Siz nima bajardingiz, nima hafta davomida nima vazifa qo'ygan edi, nimalarni bajardingiz, nimalar bilan shug'ullanish kerak. Asosiy e'tiborlarni shunga qaratadilar. Har hafta sizlar sizlar bilan aloqada bo'ladilar. Haftada 2 kun ma'ruza ko'rinishida harakat qilyapmiz. Video olishga, keyinchalik boshqalarni ham foydali bo'ladi deb o'ylayapmiz. Video olib YouTube'ga joylashtiramiz. Prezentatsiyalar bor. Nasib bo'lsa guruh ham shakllantirganmiz. O'sha Telegram guruhiga a'zo bo'lib qoldiramiz sizlarni. Qolganlari ham asta-sekin shu tartibda o'tkazish rejalashtirilgan. Agar hozir takliflaringiz bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Yo'q, bizga mana bunday qilsak, balkim sizlarning takliflaringizni inobatga olib, agar yaxshiroq taklif bo'lsa, olishimiz mumkin. Endi kamchiliklar bo'lishi mumkin. Biz bu formatda endi birinchi marta qilyapmiz. Masalan, prezentatsiyalar, rejalar, birinchi marta qilingan rejalar, yangi o'sha rejalarda, qanday prezentatsiyalarda, taqdimotlarda kamchiliklar bo'lishi mumkin. Endi keyingi yillarda yaxshilab borish niyatidamiz. Endi bu formatda endi birinchi marta qilishimiz. O'tgan yil formatlarda ko'proq jamoaga e'tibor berardik. Masalan, 4-5 kishiga bitta mentorga, 4-5 kishi bitta trekerga birlashtirib, o'sha o'zlari mustaqil ko'proq ishlashardi. Endi bu safar bu formatga o'tdik. Shuning uchun kamchilik bo'lishi mumkin. Oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Agar takliflar, dars jarayonida takliflar bo'lsa, yo bizga mana buni o'rgating, buni o'rganishimiz kerak desak, birgalikda ko'rib o'tamiz. Bundan tashqari harakat qilamiz yana soha mutaxassislarini ham jalb qilishga, shu startap ichida yurgan, startapni ko'rgan, o'zi noldan startap qilgan shaxslarni ham jalb qilishga o'sha master klasslar bo'ladi. O'sha master klassga ham chaqiramiz. Agar qiziq bo'lsa, kelishingiz mumkin. Boshladik masalan darsni bugun hozir biroz nima deydi, Samarqand yoshlar texnoparki haqida kamroq prezentatsiya qilmoqchi edim, taqdimot. Undan keyin davom etamiz. Xo'p, Samarqand yoshlar texnoparkiga yana bir bor xush kelibsizlar. Bu bizni kontaktlarimiz Universitet Xiyobon 15-uyda joylashganmiz. Bu nomerimiz, buni saytimiz bor. Samiyat.uz kirib kirsangiz bo'ladi. O'sha hozir test rejimida ishlayapti. Bundan tashqari Telegram kanalimiz bor. Obuna bo'lib qolinglar. Yangiliklar yaqinda sizlarni ham chiqarishamiz. Next boshladik deb. Facebook, Instagramda bor. Lekin ko'p faol emasmiz. Asosan Telegramda faolmiz. Ko'proq Telegramda ma'lumotlar uzatib turibmiz. Xo'p, asosiy yo'nalishlarimiz 3 ta yo'nalish. Birinchisi ilmiy tadqiqot, o'quv kurslar, ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Ilmiy tadqiqotda quyidagi laboratoriyalarimiz bor. Birinchisi robot texnika laboratoriyasi, agrorobotlar, uch suzish apparatlari, iot tizimlari bilan shug'ullanishadi. Ikkinchisi sanoat laboratoriyasi. Bu yerda sanoat korxonalari uchun kadrlar tayyorlash bilan shug'ullanamiz. Asosan hali yangi soha bizda mikrokontrol, ya'ni sanoat kontrolleriga dasturlash tuzish bilan. Uchinchisi modellashtirish, o'sha 3D modellashtirish, PSB, ya'ni pechatni plata deydi. O'sha platalarni modellashtirish bilan shug'ullanamiz. Xo'p, AI laboratoriyamiz hozir rivojlantirmoqdamiz. Bu o'sha tabiiy tilni, ya'ni sun'iy intellekt laboratoriyasi, tabiiy tilni qayta ishlash, obyektlarni tanib olish bilan shug'ullanadi. To'rtinchisi, keyingi oxirgisi bu astronomiya. Bu yosh astronomlarni tayyorlash maqsad qilganmiz. Bu yerda o'sha teleskoplar yasash, modellashtirish, ularni sun'iy yo'ldoshlar yasash bilan shug'ullanishi, ya'ni konstruktorlik buyruqlari bor-ku, xuddi shu ko'rinishda tashkillashtirmoqdamiz va yoshlarni jalb qilmoqdamiz. Xo'p, bu ilmiy yo'nalishimiz. Kurslar bor, hozir o'quv kurslar, quyidagi kurslar bor. Kurslar guruh ko'rinishida emas, individual ko'rinishda. Kelib, masalan, kelsangiz, sizga individual o'qituvchi topiladi va birgalikda ishlaysiz. Alohida kurs 30 kishi, 20 kishilik kurs emas, 1 kishi, 2 kishilik individual ishlaydigan kurslarimiz. Asosan kursdan ko'ra ko'proq hozirgi kunda startaplarga ko'proq e'tibor beryapmiz. Xonalarni ham startapga mo'ljallangan.
Keyin esa ishlab chiqarish fablarimiz bor pastda, podval qismida o'sha barcha kerakli instrumentlar bilan, ya'ni uskunalar bilan jihozlangan tokarный stanok deymizmi yoki lazerniy stanokmi, agar loyihangiz texnik loyihalar bo'lsa, shu kestirib olishga yordam berishimiz mumkin. Temirni qayta ishlash frezer stanogimiz bor, boshqa. Keyin ishlab chiqarishda asosan dasturlashga ko'proq e'tibor beryapmiz. Dasturiy ta'minot ishlab chiqarib, xizmat ko'rsatish faoliyati bilan shug'ullanmoqdamiz. Xo'p, bizda eng katta e'tibor beradigan dasturlarimizdan biri bu Inox dasturi. Bu Inoxda o'sha hozirgi dasturimiz ko'proq startaplarga e'tibor beramiz. O'sha startaplarni asosan inkubatsiyasi bilan, ya'ni g'oyadan MVPgacha olib chiqishga shug'ullanmoqdamiz. Bu yilda endi harakat qilamiz. O'sha inkubatsiyaga chiqqan loyihalarimizni akseleratsiyadan o'tkazib, sotuv darajasiga olib chiqish maqsadimiz shu. Xo'p, bugungi asosiy mavzumiz startap va kichik biznes bilan nima farqi bor? Startap o'zi nima? Shuni muhokama qilamiz. Startap bu ekstremal noaniqlik va hisoblanadi. Kichik biznes esa tasdiqlangan model asosida ishlovchi faoliyat turi hisoblanadi. Hop, odatda kichik biznes bilan startaplarni ikkalasi bir narsa deb o'ylashadi. Ya'ni startap ham xuddi kichik biznes deb olishadi. Kichik biznes ham startap deb olib chiqadi. Bu o'sha noaniqliklar keltirib chiqadi. Startapda asosan bu yerda ikkita turma bo'lishi kerak. Shunchaki har qanday yangi kichik biznes uchun zamonaviy ataman deb o'ylashadi. Garajda bo'lgan har bir loyiha ham startap emas. Aslida bu ikki turdagi mutlaqo ikki xil qoidalar asosida ishlaydi deydi. Kichik biznes bu ma'lum bozorda yaxshi o'rganilgan xatarlar bilan ishlaydigan tashkilot. Uning muvaffaqiyati faqat ijroga bog'liq. Mavjud biznes modeli aniq, nusxasi bor. O'sha qanday nusxa bo'lsa, o'sha nimadir sotish kerak, o'shani amalga oshiradi. Mijozlar ularning ma'lumotlari oldindan ma'lum. Masalan, qaysidir biznes bor, ishlab turibdi. Xuddi shu biznesni nusxa olamiz, yangi biznes yaratamiz, kichik biznes yaratamiz. Mijozlar bu haqida xabardor bo'lishadi. Natija yuqori aniqlik bilan modellashtirish mumkin. Masalan, sotuvchilar qancha bo'lsa, sotib oluvchilar qancha bo'lsa, siz aytishingiz mumkin. Shuncha paytdan keyin men shuncha daromad qilaman deysiz. Kichik biznesda yoki kredit oladiganingizdan ham aytasiz, mana shunday biznes bilan shug'ullanaman. Bundan oldingi bizneslarda mana shuni bizneslar nima deydi? Shunday daromad olishgan. Demak, mendan ham kelajakda mana shuncha aniq ko'rsatkichda ko'rsata olasiz kichik biznesda. Startapda bu narsa ayta olmaysiz. Aytish qiyinroq, chunki bu ekstremal noaniq sharoitda yangi mahsulot, xizmat yaratish uchun mo'ljallangan insonlar instituti, ya'ni tashkilot deb olamiz. U bozorda mahsulot va hatto mijoz kimligini noma'lum. Boshlayapsiz, startapingizni boshlaganingiz paytda bozori kim bo'ladi, mahsulot va hatto mijoz kimligini noaniq bo'ladi. Kichik biznes bo'lsa aytasiz, masalan, hot-dog do'kon ochyapsiz, aytaylik maktab atrofida. Hot-dog biznes bilan shug'ullanyapsiz. Maktab atrofida bo'lgani uchun nimaga o'quvchilar kelib sizdan olishadi. Startapda o'sha aniq ayta olmaysiz boshlanish paytida. Keyinchalik masalan boshlab ganingizdan keyin aytishingiz mumkin. Mana shunday segmentdagi odamlar shu bozorni bizni shu qismini egallaymiz. Kelajak bashorat qilish deyarli imkonsiz. Sizni xayolingizda huzur, yaxshi, amaliyotga chiqqandan keyin u nima bo'lishi mumkin? Aksiya bo'lishi mumkin. U xayollardagi yaxshi narxlari keyingi darslarda ham ko'rib o'tamiz. Startapchilar ko'pisi masalan xayol qilishadi, o'sha men o'ylayapman bu g'oya zo'r va kelajakda nima edi, keng tarqaladi. Lekin amaliyotga chiqqandan keyin nima edi,
ko'pchilikka kerak bo'lmasligi mumkin. Va buni sinash uchun MVP yaratish kerak. MVPni olib borib, masalan, mijozlar bilan custom dev, ya'ni o'sha mijozlarni o'rganish orqali siz rostdan ham odamlarga kerakmi, kerak emasligini aniqlashingiz mumkin. Asosiy vazifa kashf qilish, nusxalash emas. Ya'ni startap o'sha kichik biznes boya aytib o'tganingizdek, bitta biznes bor, o'shani nusxa olib ketmaysiz. Ya'ni bu yerda nimadir innovatorlik, ya'ni yangilik yaratish qobiliyati bo'lishi kerak. Muammo bor, muammoni yechish uchun yangicha uslubda, yangicha qarash bilan ishlab ko'rsata olasiz. Shu bilan nima deydi? Kichik biznesdan farqlaydi. Ya'ni kichik biznesda nusxa olsangiz, masalan, boshqa ochgan kichik kimdir biznesni, o'shani nusxa olasizda siz o'zingizga ochasiz. Startapda esa siz atrofingizda o'rab turgan muammoni o'rganasiz. Hozir boshqa ishlar ham keyingi mavzularda ko'rib o'tamiz. Mavzuni o'rganasiz, uni yangicha, oldin uni nusxasi yo'q, ya'ni oldin hech kim bajarmagan o'shani yangicha uslubda taqdim etasiz mijozlarga. Bu o'sha startapning oddiy kichik biznesdan asosiy farqlardan biri hisoblanadi. Xo'p, asosiy maqsadlarga farqi: kichik biznes ma'lum bo'lgan biznes modelini bajarish, rejani aniq va xatosiz amalga oshirish kerak. Startapda esa kengayuvchan va takrorlanuvchi biznes modelini qidirish kerak, search, ya'ni ko'proq izlanish kerak, ya'ni yangilab turishingiz kerak. Doimiy tajribalar va gipotezani sinab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni kichik biznesda aniq nusxangiz bor, mana shuni qilaman, natijada shuni olaman deysiz. Startapda esa har doim search, ya'ni research amalga oshirilib, tadqiqot olib borib, siz o'sha nima yangiliklar qo'shib borishingiz kerak. Natijada startapingiz sayqallanib boraveradi. Tushunarlimi? Bu asosiy farqlardan biri. Xo'p, innovatsiyaning o'rni 1 dan n-gacha va 0 dan 1 gacha. Kelajak taraqqiyoti 2 xil shaklda bo'ladi. Gorizontal o'sish 1 dan n-gacha, ya'ni kichik biznes ishlaydigan narsani nusxalaydi, ya'ni ular 1 dan n-gacha, masalan, bitta biznes ochdi, keyin ikkinchi biznes, keyin uchinchi va hokazo biznes orqali rivojlanadi. Bizda teskarisi vertikal o'sish bo'ladi, 0 dan 1 gacha, ya'ni startap mutlaq yangi texnologiya yaratadi, ya'ni 0 dan yaratishadi va 1 gacha olib borishadi. Ya'ni yozuv mashinkasida kompyuter matnini muharrir o'tish, bu 0 dan 1 ga o'tish hisoblanadi. Ya'ni oldin nima bu yerda misol ko'rsatyapti, nima edi, mashinkalardan kompyuterga o'tish. Ya'ni yangi texnologiya yaratiladi. Mashinkani nima deydi? Mashinkani o'sha bor edi, yangi mashinka yaratmadi. Yangi innovatsion ko'rinishda kompyuterlar yaratilganda o'sha mashinkani o'rnini bosuvchi innovatsiya, ya'ni yangi texnologiya yaratildi. Bu ya'ni 0 dan 1 ga o'tildi. Kichik biznesni shu tomondan farqli ekan. Yana 2 xil yo'limiz bor ekan: Yoga Studios va IT kompaniya. Bir-biridan farqi qaysi kichik biznesga, qaysi nima deydi, startapga kiritishimiz mumkin. Yoga Studio masalan doimiy xizmat ko'rsatadi. IT kompaniyachi nima uchun IT kompaniyani startap deb olyapmiz? Yangi texnologiya yaratish bilan. Yoga Studio nimada? O'sha yogani oldindan bor edi, yoga o'shani odamlarga o'rgatadi. Shuni? Klassik, ya'ni klassik an'anaviy biznes turi hisoblanadi. Ya'ni nusxa olyapmiz, kichik biznesda. IT kompaniyada nusxa olish, masalan, yangi nusxani olishingiz mumkin, lekin yana yangi texnologiyalar yaratishingiz mumkin. To'g'rimi? Shuni nusxa olsa ham yangilik qo'shish kerak. Agar nusxa oladigan bo'lsa, undan oddiy biznes bo'lib qoladi. Shuni tushunarli, ikkita farqi. Yana qanday misollar ko'rishimiz mumkin? Misol, masalan, kichik biznes bor, startap. Masalan, kartoshka
to'g'rimi? Kartoshka sotish. Aytaylik, kartoshka sotsak bu nima? Kichik biznes, an'anaviy biznes, kartoshka olamiz, sotamiz. Uni startap bo'lish uchun nima qilsak bo'ladi? Shu startaplar. Yangi yangi kartoshka turini ishlab chiqarib sotish, masalan startap, to'g'ri? Ya'ni kartoshkani aytaylik 1 yil turadigan, aynimaydigan kartoshka shuni o'ylab topishdi. Ya'ni masalan muammo nimada? Masalan kartoshkam aytaylik 1 oy to'xtasa, 1 oy, 2 oy to'xtasa aynishib boshlaydi. O'z sifatini yo'qotadi. Aytaylik shuni kartoshka yarataylik. Bizni 1 yil to'xtasin. U o'zini nima deydi, sifatini yo'qotmasin. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, o'sish turlari chiziqli o'sish deyapti. Agar siz yoga studiyasiga ega bo'lsangiz, jismoniy yoki joy va kunlik soatlar bilan cheklanasiz deyapti. Ya'ni ko'proq filiallar ochish orqali ko'proq instruktorlar yollash mumkin. Biroq daromad marjasi, ya'ni daromadingiz doimo pastligicha qoladi. O'smaydi demoqchi. Har bir yangi mijozga xizmat ko'rsatish uchun qo'shimcha xarajat talab qiladi. Masalan, mana 6 ga 6 xona bor. Shu yerda yoga studiyasi bor, to'g'rimi? Uni kengaytirish uchun nima qilish kerak? Yana bitta xona kerak, to'g'rimi? Yana bitta xona bo'lgandan keyin bitta o'zingiz kuchingiz yetmaydi. Yana bitta odam olishingiz kerak. Administrator olishingiz kerak. Yana qo'shimcha nimada xarajatlar paydo bo'laveradi. Masalan, har bitta yangi mijoz chaqirishingiz uchun nima deydi? Yana qo'shimcha xarajatlar kerak bo'ladi. Bu degani chiziqli o'sish, ya'ni bu yerdan nima deydi? Siz qancha joy ajratib, odamlar yig'ib, ko'proq jalb qiladigan bo'lsangiz, bu tomon o'sadigan bo'lsangiz, biznesingiz o'sadigan bo'lsangiz, bu tomondan xarajatlaringiz ham, texnikangiz ham, boshqasi ham o'sishi kerak. Startapda bu eksponent sal o'sish bo'ladi, cheksiz miqyosda. Ya'ni dasturiy ta'minotda yashashda startap mutlaqo boshqa fizik qonunlarga bo'ysunadi. Ya'ni dasturchilar qiymatni faqat bir marta yaratadi. Ya'ni bir marta dastur yaratyapti. Ushbu mahsulotni millionlab alohida mijozlarga deyarli 0 qo'shimcha xarajat, ya'ni zero marginal cost bilan tarqata oladi. Ya'ni bir marta dastur yaratdi. O'sha dasturni masalan bir marta yaratganda pul ko'proq ketadi. Qolganlarga o'sha 0 qiymatda ketadi, lekin ulardan foyda keladi. Masalan, yangi mijoz jalb qilsa, nima deydi? Qo'shimcha nima deydi? Ishchi o'rin yoki qo'shimcha joy ajratish kerak emas. Chegaralar yo'q, daromad jismoniy makonga bog'liq emas. Ya'ni o'sha yangi nima deydi? Yangi studiya yaratish kerak emas, yangi xonalar, yangi narxlar yaratish kerak emas. Bu eksponensial o'sish mumkin. Boshida startap tanlab olgancha, ya'ni dasturiy ta'minot tanlab olgancha ko'p foyda kelmasligi mumkin, lekin keyinchalik tanlab olgandan keyin, ko'pchilik foydalanish boshlagandan keyin birdaniga o'sib ketadi. O'sish grafikdagi farqi nima uchun startap boshqa daromadsiz ishlashadi? Ya'ni ko'proq nimada o'sha mijozni yig'ib olish uchun, o'sha bozorga kirib olish uchun. Boshida daromad deyarli yo'q. Keyin hop birdan nima deydi? Uchib ketishadi tepaga qarab. Ko'pincha startaplar shunday tasvirlashadi. Ya'ni eksponensial odatda o'sishni boshlaganda eksponensial o'sish boshlaydi. Kichik bizneschi o'sha bir xil ko'rinishda, ya'ni chiziqli ko'rinishda o'sadi. Ya'ni qancha biza vaqt sarflaydigan bo'lsa, qancha resurs sarflaydigan bo'lsa, shunga qarab nima deydi? O'sib boraveradi. O'sha odamlar soni oshadi, shunga qarab daromad ham oshadi. Bu yerda esa o'sha bir marta dastur yaratib olganimizcha va mijozlar yig'ib olganimizcha, o'sha mijozlar dasturni nima bitta nusxasi, ya'ni birinchi ko'rinishi kelganidan keyin eksponensial o'sishni boshlaydi. Ya'ni qancha mijoz ko'paysa, shuncha daromadimiz ko'payib boradi. Sayohatni qanday moliyalashtiramiz?
Xatarlar va o'sish egri chiziq turlicha bo'lgani uchun ularni yonilg'i bilan ta'minlangan kapital ham mutlaqo farq qiladi. Noto'g'ri moliyalash bizni halok qilishi mumkin. Ya'ni boyagi misolni yana davom ettiryapti bu yerda. Ya'ni kichik biznes bilan startaplar qanday moliyalashtiradi? Masalan, kichik biznesda moliyalashtirish usullari qanday? Masalan, kichik biznesda. Aytaylik, biznes ochmoqchisiz. Moliyalashtirish qanday amalga oshirasiz? Ya, masalan, daromadi aniq, ochadigan bo'lsangiz, aytaylik, kichik biznes ochmoqchisiz. O'sha kichik biznes ochish uchun qanday pul olasiz? Pul daromad, boshlang'ich kapital qanday? Kredit yoki o'zi shaxsiy mablag'lar, ko'pincha. Kreditorlar ham aytadi, o'sha nima deydi, aniq biznes plan bor, o'sha nusxasi bor, o'sha nusxadan shablondan foydalangan holda yaratamiz. Startapda esa shablon yo'qligi uchun nima deydi, kredit berish nima deydi, qiyin masala. Bankka borsangiz, menda startapim bor, o'sadi deb aytsangiz, ular ishonmasligi mumkin. Nimaga? Chunki risk katta, juda ham risk katta-da. Eksponensial o'sishi mumkin. Bu o'zi odatda pastga ham chizish kerak yoki pastga yo tepaga o'sishi mumkin. O'sha risk kattaligi uchun kreditlar ajralmaydi. Hozir shu haqida tushuntirmoqchi. Kichik biznesda bank kreditlari boya aytib o'tganimizdek, ular kredit bera oladi. Nima uchun? Chunki nusxa bor, oldingi shablon bor, prognoz qila oladi. Mana shuni rivojlanyapti. Mana shu biznes kelajakda mana 1 yildan keyin, 2 yildan keyin mana shuncha daromad bo'ladi, shuncha foyda qoladi. Mana kichik biznes mavjud modellar aniq, nusxasi bo'lgani uchun xatarlar o'lchamlari aniq. Mijoz narxlar va xarajatlar tushunarli bo'lib, ijroni aniq modellashtirish mumkin. Agar yaxshi ijro etsa, demak, aniq ko'rsata olamiz. Bank krediti yoki shaxsiy jamg'armalar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu startaping bu holatda eng yaxshi va xavfsiz vosita. Ya'ni o'zingiz har doim xavfsiz usuli bu nima deydi, o'zingizdan mablag' qilingiz ham yangi biznes ochish, to'g'rimi? Xo'p, startaplarda bu nima deydi? Kredit olish qiyin masala. Shuning uchun bu yerda bizga venture capital kerak bo'ladi. Ya'ni venture capital anavi moliya muassasalariga kirmaydigan tavakkalchilik maydonni o'ynaydi. Ular darajani qonunga, ya'ni power levelga asoslangan holda sizga mablag' ajratadi. Startapning aksariyati muvaffaqiyatsizga uchraydi. Bu risk bo'lganligi uchun venture capitallar ham bilishadi, işte siz yo o'sib borishingiz mumkin yoki qulashingiz mumkin. Biroq venture qolgan barcha yo'qotishlarni qoplaydigan, eksponensial o'sadigan kam sonli g'oliblarni qidirishadi. Ya'ni power law distribution, ya'ni risk kam bo'lgan, tez eksponensial o'sadiganlarni ko'proq qidirishadi. Bu pullar tez suratda kengayish va bozorni egallash uchun, scaling uchun sarflanadi. Asosan venture kapitali o'sha bozorga kirib borganda raundlari bor. Birinchi raund, ikkinchi raund, uchinchi raund. Har bir raundda kirishadi o'sha bozorni kengaytirish uchun, ya'ni marjani kengaytirish uchun odatda pul tikishadi ular. Siz agar siz boshida bo'ladigan bo'lsangiz, masalan, g'oya boshqacha bo'lsa, angel investorlar bor. O'sha g'oyangiz ma'qul bo'lsa, hech qanday pul qaytarish sharti bilan yoki protsentga kirishmaydi, ya'ni foizga kirishmaydi. Sizga shunday yordam sifatida berishadi. Bu odatda g'oya. Agar bozorga chiqishingiz bo'lsa, odatda venture kapitallar yordam berishadi. Angel investorlar ham kirishadi agar ijtimoiy loyiha bo'lsa. Siz startapingiz ijtimoiy, masalan, qandaydir atrofimizda o'rab turgan ijtimoiy masalalarni hal qiladi. Siz undan lekin biznes sifatida katta mablag' kutmaysiz, lekin ijtimoiy jihatdan yangi innovatsiyani joriy qilinadi va bu nima deydi, bepul bo'lishi ham mumkin-da. Shuning uchun u holatlarda angel investorlari sizga kirib yordam berishlari mumkin. Venture kapitallar o'sha odatda
bozorga kirgan startaplarga pul tushadi ma'lum protsentga, ya'ni ma'lum foizga. Keyinchalik masalan o'sha eksponensial o'sgandan keyin o'sha ulushlarni sotish orqali foyda ko'rishadi. Aytaylik, boshida kirganda nechadir protsentga 1 so'm berdi. Endi u kompaniya eksponensial o'sgandan keyin uni nima deydi? Puli katta. 1 so'mlik unaqa emas. Endi uni 10 so'm bo'lgandan keyin boshqa investorga berib o'zlari chiqishadi, ya'ni exit qilishadi. Shu orqali foyda ko'rishadi. Venture kapitallari odatda shu orqali foyda ko'rishadi. Xo'p, asosiy farqlar matritsasi quyida keltirilgan. Kategoriya muhitga e'tibor beraylik. Kichik bo'lsa tasdiqlangan modellar bo'lishi kerak. Startapda ekstremal noaniqlik. Sizda o'sha muammoga qarab noaniq bo'ladi. Qanday bo'ladi, nima bo'lishi kerak? Siz noaniqlik vaziyatda, yangi murakkab vaziyatda, qisqasini aytganda murakkab vaziyatda innovatsion yechimni taklif qilasiz. Asosiy maqsad mavjud modelni bajaramiz. Kichik biznes bo'lganda mavjud model bor, o'shani bajarish. Yaxshi bajarsangiz, yaxshi nima deydi, daromadga ega bo'lasiz. Hamma joyda yaxshi bajarsangiz, yaxshi daromadga ega bo'lasiz. Endi shu yerda nusxa aniqda. Startapda yangi modelni qidirish kerak. Yangi modellar qidirib, yangi izlanishlar qilib, boya ko'rgansiz, har doim takrorlab turish kerak. Innovatsiya turi, ya'ni birdan engacha, ya'ni bitta yaratdingiz, ikkinchisi, uchinchisi, ya'ni kengayishi uchun o'sha biznesni masalan tochka yaratishingiz kerak. Boya yoga sifatida, ya'ni yoki oshxona qiladigan bo'lsangiz, oshxona, kichik biznes, oshxona yaratdingiz, oshingiz yaxshi ketyapti, savdongiz yaxshi. Uni rivojlantirish uchun yana ikkinchi oshxona ochasiz, uchinchisi va hokazo. Enta oshxona. Bu yerda esa startapdan noldan, ya'ni yangi innovatsion usulni foydalanish kerak. O'sish turi chiziqli, boya aytib o'tganimizdek, kichik biznesda o'sha qancha ochaversa, o'sha chiziqli ravishda o'sadi. Startapda eksponensial ko'rinishda o'sish imkoniyati bor. Moliyalashtirish bank kreditlari orqali, odatda shaxsiy mablag'lar orqali kichik biznesda amalga oshirish mumkin. Startaplar esa venture kapitali. Venture kapitali, venture fondlari kirish nima foydasi bor? Bank bilan bu yerda yana bitta farqini hozir aytib o'tadigan bo'lsak, yana keyinchalik venture kapitallariga ham to'xtalib o'tamiz. Asosiy farqlari, masalan, venture kapitali sizga kirgandan keyin esdan chiqarmaydi-da, siz bilan kelib, nima qilyapsan, buni rivojlantirish uchun sizga yordam berib turadi. Bankdan masalan kredit olsangiz, bank har doim oy oxirida keladi, pul protsent qanday deb so'rashadi-da. Bu yerda bunday emas. Venture kapitalda venture o'sha fondlari sizga kirib, kerak bo'lsa o'zidan kelgan, qo'ldan kelgan yordamni ham berib turadi. Shu orqali ham masalan bankni bu yerdan venture kapitalni bir-biridan farqini ko'rishimiz mumkin-da. Sizni qo'llab ko'mak berib turadi. Xo'p, bu asosiy. Demak, o'z yo'limizni tanlaymiz. Agar kichik biznes ochmoqchi bo'lsangiz, startap innovatsiyalar bilan bo'ladigan bo'lsa, bu tomonga. Agar maqsadingiz barqaror va mavjud modellarni mukammal bajarish bo'lsa, bu kichik biznesga borishingiz kerak. Agar maqsadingiz ekstremal noaniqlik ichida yangi dunyo yaratish va cheksiz miqyosga chiqish bo'lsa, bu demak startap asosiga aylanish kerak. Shular. Qisqacha bugungi ma'lumotlarni shular. Agar savollar bo'lsa, bemalol eshitasiz. Startap garajda men ayta olmayman to'g'risi. Startap garajda balkim ijtimoiy loyihalarga bundayda startap garaj bor. Startap garajning vazifasi, adashmasam hozir balkim yana bir qidirib ko'rasiz. Startap garajning asosiy vazifasi nima? Startap garajda bizga o'xshab ularning ham dasturi bor, o'sha startaplarni tayyorlab berish. Ular ham startap garajda o'sha olib borib angel investorlarga ko'rsatish mumkin. Agar sizni loyihangiz ijtimoiy loyiha bo'lsa, boshqa aloqa venture bor,
ular ham nima deydi, e, patentsiz ijtimoiy loyiha bo'lsa kirishi mumkin, masalan sizga moliyalashtirilishi mumkin. Venture capital sifatida ham ulush olib sizni kirishi mumkin. U farqi tomonida. Adashmasam yana bir ko'rish kerak, startup garaj bu bizga o'xshab startaplarni tayyorlashadi. No, aloqa venture bilan ular yaqin, aloqasi yaxshi. O'sha aloqa ventureni adashmasam, aloqa ventureni tarkibida edimi, shunday edi. Startup garaj, ya'ni startapni. No, aloqa bank, bitta yagona ekotizmmi shunday bo'ladi. Adashmasam. Baribir keyingi darsda ko'rib o'tamiz. Ekotizm balkim o'sha startup garajni ham bir o'rganib chiqib, keyingi darsda ko'rsatamiz. Menga o'yga vazifa bo'ladi. Savollar bering, agar javob bera olmay qolsam, agar biron joyiga bilmasam, keyingi darsda nimaga harakat qilaman ko'rsatishga. Foydasi shunday. Aha. Yo'q, siz keyingi darslarimiz bor, lekin boyiga nechinchi dars rejalashtirganman. MVPni qilib ko'rish kerak-da. MVPning ham turlari bor. Rostana g'oyangiz o'sha odamga kerakmi? Masalan, MVPni bitta usullaridan aytadigan bo'lsak, misol bilan ko'rsatay. Masalan, bitta startap, hozir nomi esimdan chiqdi. Masalan, do'konga borishadi, aytishadiki, mana senga har kuni mijozlar kelyapti. Men senga mijozlarning kimligini aytib berish soni kerakmi? Senga qiziqmi? Masalan, nechta odam kelyapti, nechta pul xarid qilyapti deydi. Kamera qo'yamiz. Masalan, nechta ayol kishi, nechta erkak kishi keldi, qancha aylandi, shu hokazo, shu ma'lumotlarni berish uchun deydi. Xo'p deydi, unaqa do'kon ham xo'p deydi. Nima qilishadi? Bitta kamerani o'rnatishadi, bu tomonda bir kishini qo'yishadi. Bir kishi o'tiradi, kun bo'yi yozib o'tiradi. Masalan, bitta ayol kirdi, bitta boshqa kirdi, bitta unisi kirdi, bitta bunisi kirdi. Keyin bir oydan keyin ko'rsatishadi. Mana san bir oylik nima edi? Statistika mana shuncha kirdi. Sotib olasanmi? Ha, sotib olaman. Ber, menga mana shunaqa kerak bo'ladi degandan keyin pul olinadi-ku. Pul olingandan keyin u pulni olib dasturchiga berishadi. Dasturchilar uni endi dasturni tuzib odamni o'rniga nima qilishadi. Bu ham bitta usulda, ya'ni sizga boshida o'sha keyingi darslarni ham ko'rib o'tamiz. O'sha startapingiz rostdan ham odamlarga kerakmi? O'sha kimga ko'rsatmoqchisiz? Masalan, talabalarga uchun ishlatmoqchimisiz yo boshqalargami? O'sha MVPni yaratish kerak. Ya'ni shaklda bo'lishi kerak. Shaklda bo'lsa, boya shakldan endi investor qabul qilmaydi. Yo'q, agar aytaman, agar endi investor bo'ladigan bo'lsa yoki keyingi venture investor bo'ladigan bo'lsa, MVP yaratib, hatto bir dastlabki bosqichda sotuvga chiqadi. Oldin birinchi navbatda keyingi darslardan ham ko'ra MVP bo'lish kerak. Endi MVP bo'lganda ko'plar o'ylashadi, masalan, texnik bo'lsa, texnikani ko'rsatishimiz kerak yoki boya aytganimdek dastur bo'lish kerak-da. O'zi aslida mana bu dastur, bu hech bo'lmasa dastur qandaydir hech bo'lmasa erkak kishini tanib olish kerak-da. U kishini boyagi startapni qaraydigan bo'lsa, u yerda hali dasturni o'zi ham yo'q-da. Kamerani qo'yishyapti, bir tomonda bitta bir kishini qo'yishyapti, o'tirib u yozyapti. Mana shuncha odam keldi, bugun shuncha odam, bugun shuncha odam kirdi deb yozyapti. Mana shuni o'zi ham MVP aslida. Dastur yo'q bo'lishi ham mumkin. Masalan, u bir nechta usullari bor-da, bitta usuli mana shunday. Ya'ni o'sha qo'lda qilingan bo'lishi mumkin, masalanda xizmat mana robot yasalgan, aytaylik, ichida qo'l bilan o'zingiz boshqaryapsiz yoki boshqa nimadir qilingan yoki video bo'lishi mumkin. Mana qandaydir masalan dasturiy ta'minot bor, ha? Dasturiy ta'minotingizni hozir masalan dizayn chizasiz. Bu dasturiy ta'minot bo'lishi mumkin emas. Dizayn chizib, masalan, knopkalar qo'yasiz, knopka bosilganda nimalar ochilishini ko'rsatasiz. Mana buni o'zi ham MVP-da. Video qilasiz, bitta video, keyin olib borib ko'rsatasiz. Mana shunday men dasturim bor, sen dasturingdan foydalangan bo'larmiding?
Masalan, yo'q, buni ham nozik tomonlari bor, foydalangan bo'larmidi desa, unaqa nima edi, xaridor ham sizni ko'nglingiz qoldirmagan shu uchun ham aytishi mumkin, ha foydalangan bo'lardim deyishi mumkin. Yoki boshqacha usullari bor. Keyingi darslarda hozir yana ko'rib o'tamiz. Masalan, foydalangan bo'larmidingdan ko'ra, masalan, borib nima deyish mumkin? Aytaylik, shu masalani qanday ishlagansiz? Masalan, siz o'rganishingiz kerakda, o'sha mijozni ustida ishlashingiz kerak. Mana shu masala qiyinchilik bor. Shu qiyinchilikni oldin qanday ishlagansiz? Oldin shuni yo'q, ishlata olmaganman desa, mana sizda o'zi yatta imkoniyat bor. Menda shunday dasturim bor, mana mamnun vazifani bajaradi. Yoki shunday. Bu foydalanuvchi, ya'ni o'rganishchilar, custom development. Bu keyingi narxlarda yana ko'rib o'tamiz. Savol bor. MBT aslida nima? Real vaqt ichida ishlayotgan loyihami yoki loyiha nusxasimi yoki anaqa ishlab berilishini to'liq tushuntira oladigan ko'rinishmi? Yo'q, MVP minimal talabga javob beradigan produkt. Ya'ni masalan bitta masala olasiz, bitta masalani yechish uchun o'sha yechimingiz qanaqadir minimal yechish kerakda. Masalan, aytyapti-ku, boya e'tibor bergan bo'lsangiz, boyagi video startapiga qaraydigan bo'lsangiz, minimal masalani yechishyapmiz. Ya'ni bitta odam qo'yapmiz, kamera qo'yapmiz, bitta odam qo'yapmiz, u odam o'tirib yozyapti. Ya'ni minimal talabni javob beryapmiz-da. Ya'ni kamera qo'yganmiz, bu tomonda odam o'tiribdi, yozyapti, bir oydan keyin rezultatni ko'rsatyapmiz. Biz o'sha masalani yechyapmizmi? Masalani yechyapmiz, ya'ni o'sha do'konga kelgan odamlarning sonini aytib berdikmi? Aytib bera oldikmi? Qanday yo'l bilan bo'lmasin, u farqi yo'q. Masalan, samolyot yasayapman, uchiradigan samolyot deymiz. Qo'limizdan ko'tarib berib ko'rsatamiz-da, masalan deyapman-da. Lekin bunday qarasa, u keyingi narxlarda ko'rsatib o'taman, yana MVP qanday ko'rinishlari bor. Minimal talabni javob berish kerakda. Minimal o'sha qo'yilgan masalaning minimal qanday usul bilan farqi yo'q. Masalan, boshida qo'lda yozyapti, javobini beryapti. Keyin u masalan o'sha investitsiyani olyapti, uni rivojlantiryapti. Keyingi bosqichda masalan uni rivojlantirishga asos bo'lyapti. Ya'ni sizda puli bor, dasturchini chaqiryapti. U pul katta pul ajratmaganda, masalan, bunday qilish ham mumkin edi. Dasturchini chaqirib, 1 oy, 2 oy dasturni tuzib, olib borib ko'rsatib, masalan, ko'rsatgandan keyin 1 oydan keyin foydalanuvchi yoqmasangiz, masalan, $10,000 ishlatganmi, $20,000ga o'tirish ham mumkin edi, to'g'rimi? Masalan, o'sha masalani ishlash uchun aytaylik $10,000 kerak edi. Masalan, o'sha obyektlar detection qiladi, ya'ni odamlar detection qiladi. Aytaylik, nima ayol kishiga, erkak kishiga, yoshiga ajratadi. Shuni o'zi ham aytaylik $10,000ga tushsin. Uni dasturchi berdi, 1 oy emas, 2 oy qarab o'tirdi, instrumentlar boshqa, soliqqa berdi, boshqasiga berdi, $10,000 xarajat qildi. Olib borib ko'rsatdi, lekin unga kerak bo'lmasligi mumkin-da. Endi oson yo'li bir kishiga aytaylik, nech bo'ldi? 1 million berdi, 2 million o'tiribsan, qarab turdi. Masalan, unaqa foydalangan bo'lishi mumkin-da. 5 million berdi, mayli 5 million berdim deydi. $500. $500 qayerda yo? $10,000 qayerda-da? O'sha jarayonda aytishi mumkin-da, nima deydi? Foydalanuvchining o'zi aytishi mumkin, yo'q, menga mana bu narsalar kerak emas, mana bu narsa kerak. Mana bu statistika emas. Menga ayol kishi, erkak kishi emas, jami nechta odam kelganligi va nechta savdo qilganligi, qaysi vaqt, masalan, soat 1 dan keyin ko'p odam kelyaptimi, 2 dan keyin ko'p kelyaptimi, shunga qarab o'zgarib boraveradi-da. Ya'ni research olib boraveradi, ya'ni tadqiqot olib boraveradi. Ya'ni sikl ishlab turishi kerak-da. Minimal, ya'ni tejamkor startap degani shunda-da, ya'ni kam pul xarajat qilasiz, o'rganasiz bozorni, yechim taklif qilasiz. Shu orqali startapingizni chiqarasiz.
u MVP tushunarli, ha? O'sha minimal talabga javob berishimiz kerak-da. Nima qo'lda bajaradimi, boshqada bajaradimi, nima qilish bo'lsa ham o'sha nima deydi? Bajarish kerak-da, o'sha qo'yilgan masalani bajarish kerak. Sinab ko'rish kerak, tajriba bo'lishi kerak-da, tajriba bo'lishi kerak. Undan keyin tajriba bo'lgandan keyin masalan, plyus minusini olasiz, masalan, minuslarni o'ziga xulosa qilasiz, plyuslarni qoldirasiz. Yana xulosadan yana nimadir qo'shishingiz mumkin. Bu sikllik jarayonlarni keyingi darslarda yana ko'rib o'tamiz. Bizda loyiha bor edi. Loyiha bor edi, bozor iqtisodiyotidagi muammolarga qattiq yo'naltadi. Biz bu loyihani ancha vaqt o'yladik. Orada bir respublika bo'yicha 12 viloyatga e'lon qilingan haqidon bo'lib o'tdi. Mana shu loyihadan ma'qullandi. Biz final bosqichiga 12 viloyat bo'yicha 30 ta jamoa olindi. Mana shu 30 ta jamoada ham qatnashdik, bizda yaxshi o'rinlarni olib keldik. Bu yerda keyin saralash, undan tashqari boshqa bir loyihalarni taqdim qilish taqdimoti bo'lib o'tdi. Biz unda qatnashdik, birinchi bosqichdan o'tdik, ikkinchi bosqichda kelganimizda bizga bir narsa sababli rad qilishdi. Hozir siz aytganingizdek, bizda demo versiya mavjud edi. Lekin bu narsa hali real hayotga borib, masalan, bir odam qo'yilgan, do'ray nazoratga bo'lgan natija ko'rsatyapti. Bizda hali bu narsani qisqa vaqt ichida qilganimiz uchun bizda natija yo'q edi hali. Natija nima qilishigacha to'liq hisob qilingan, hayot narsa bor. Prosta tak borib o'sha ma'lumotlar bir oy ichida o'rganilmagan edi. Bordi, hamma narsasi ko'rilgandi, lekin bizani minus tomonimizda shu narsani aytishdi. Hozir sizlar real vaqt borib, ma'lumot olib, bu narsani ishga tushirmagansizlar. Ishga tushirgan bo'lganlaringiz yaxshi bo'lardi deyishdi. Shunday. To'g'ri, startapchilar ko'psida shunday, ya'ni g'oyada masalan g'oyam zo'r. Hamma nafardagi bir xayoliy fikr keladi. G'oyam zo'r, davay bosamiz. Men g'oyam zo'r, qolganlarga bo'lmaydi deydi. G'oyangiz qachon zo'r bo'ladi? Real hayotga chiqib, nima deydi? Foydalanuvchi foydalanib sizga feedback bergandan keyin siz g'oyangizni rostdan yaxshimi yoki yomonligini ayta olasizda. Ko'pchilik startaplar shunday bo'ladi-da. Men o'ylaydim, men dasturim boshqam bor, masalan, super zo'r vычисление, ya'ni hisob kitoblarni amalga oshiradi. Lekin u hisob kitoblarni, masalan, 10 ta hisob kitobingiz bor, bittasi foydalanuvchiga kerak, qolgani kerak emas. Masalan, shu bilan bo'lib ketadi. Bizda bu narsani ko'rib chiqdik, o'zi qanday keldi? Loyiha haqiqatdan kerakmi? Bizlar real hayotda muammoni ko'rdik, shu muammoni ko'ra oldik. Mana shu muammo anchadan beri bo'lib kelayotganini bizlar bilan raqobatlash bor, masalan, loyihalar bor. Lekin bizning loyihamiz ulardan farq qiladigan keskin tomoni ham bor edi. Faqat qilinmagan ish shunchaki borib, mana shu narsani bir oy davomida ustida ishlaganimiz bo'ldi-da. Bizlarda qisqa vaqt, haqiqatan tez bo'ladi. Bilaman. Mana shunaqa bo'lgan sababli bizlar talaba bo'la turib bir oy qonli loyihaga borimiz bera olmadik-da. Sababi analiz bo'ldi-da. Ko'p masalan startaplarda muammoli tomoni ham shu, masalan, startap qilganingizda bozorga chiqadiganda ko'proq 100% kuchni o'shaga berishingiz kerak. Lekin bizda ko'proq talabalar ishdan keyin qo'shimcha bo'ladi, shuning uchun qolib ketadi-da. 100% berganingizda masalan dars bo'lmaganda balkim yoki yakshanba kuni borganingizda balkim o'sha foydalanuvchilar bilan qo'shimcha ishlaganingizda sizlarga plyus bo'lardi. Endi qolganlar shu ishni bajarganligi uchun ularga balkim qanday vaziyatda ularga ballni ko'proq berishgan bo'lishlari mumkin-da. Endi baholash, ball qo'yish subyektiv-da. Ya'ni kimning fikriga, masalan, men amaliyotchiman. Amaliy ishlarni, amaliy narxlarni yaxshi ko'raman. Kelib menga nazariy, men kosmosga uchaman deydi, lekin kosmosga uchishdan hech nima ko'rsatmaganda, masalan-da, men aytaman, kosmosga ucholmayapman deydi, ikkinchisi kelar, hozir sharda qo'ydim, osmonga uchayapti deydi. Masalan-da, kosmosga Sputnik uchiraman deb keladi g'oyasi. Men hisoblab chiqdim, mana shunday bo'lsa, shunday, nasib bo'lsa, mana bunday bo'lsa, bunday, ertaga kosmosga uchayapman deydi. Lekin hali hech nima ish qilmaganda, hisob kitobi aniq. Ikkinchisi keladi, men kosmosga uchmoqchiman, Sputnikni yubormoqchiman. Hozir tip osmonga uchganim, nima edi, kosmos darajasiga, ya'ni koinotga chiqqanim yo'q, sharga qo'yapman.
osmongacha uchyapti, nimadir ishlar bajaryapti, yana pastga tushyapti deydi. Kimga masalan o'zingizni masalan o'zingizni ham nima amaliyot sifatida nimadir ish qilgan odamga nisbatan bag'limni ko'proq qo'yamanda. Hisob kitob qilganiga hayya rahmat deymanda. Boyagi gapirib berishi shunchalar zo'r gapirib beryapti. Ular ham bor. Mantiqqa qarasangiz ichida jalcha zo'r narsa yo'q. Chunki boyagi startap qilganingizdan keyin hamma tomonga e'tibor berasiz. Даже bitta prezentatsiyangizni bitta elementga shunga jalb qilish mumkin. Gapirgan gapingiz ham o'sha narsaga ta'sir qiladi. Masalan, u gapirayotgan paytingiz qayergadir urg'u berishingiz kerak. Urg'uni bersangiz, o'sha masalan, chalg'ib turibdi, mana jurilar o'sha payt e'tiborni qaratadi. Baholash subyektiv-da, subyektiv. Bo'lgan bilan uni yoritib bera olmasangiz ham bu foydasi. Endi o'sha aytgandek, jurilarni qaysi tomonni qiziqtirishi sizga noma'lum. Shuning uchun hamma tomonni mukammalroq qilib kelsangiz, o'sha juri kimgadir gapirishingiz yaxshi, ma'qul, kimgadir boshqa. Shuning uchun hamma tomondan ko'rsatib bera olasiz. Shu juri tomonlaridan qaragan boyaga aytgandek subyektivda, o'sha o'tirgan juri ham o'sha o'zidan kelib chiqqan holda, anaqa oldingi bilimlar, ko'nikmalardan kelib chiqqan holda baholaydi. Masalan, kimdir ma'naviyatchi bo'lishi mumkin. Bu kishi domla aytganlaridek hozir ya'ni nima deydi? Chiqib milliy kiyimda kirsa, adabiy tilda gapirsa, aytaylik hozir adabiy tilda gapirsa, aytaylik unga ballonni ko'proq qo'yishi mumkin-da. O endi o'tirgan juriga bog'liq. Men ayta olmayman sizga nimada. Endi boshlang'ich qismi bo'ladi-da. Agar birinchi qadam bo'ladi. O'sha g'oya bo'lsa. Feedback kerak. Feedback foydalandi, masalan, nimadir qildi, o'sha feedback olgandan keyin yana o'zgartirildi. Bu sikl bo'lishi kerak-da startapda. Yana keyingi darslarga harakat qilamiz, shu ustida ishlashga, o'sha har doim feedback bo'lishi kerak-da. Siz masalan ma'lumot feedback oldingiz, uni o'zgartirdingiz, yana chiqardingiz bozorga. Shunda kuchayaveradi-da sizni startapingiz. Shunda